Original kosmetikani ishlatishga mani mana shu qiz o'rgatganlar-da. Buni olganingdan keyin mana shunchaga oldim degan energiya, emotsiya zo'r. Mudir aka, keling, nima davom beraylik? Va manga Dildor o'zi qarasin, chunki bilib bilib sanga bu kerak, bu kerak deb o'zi beradi-da. Basseynga sakrasang ham, boshqa qilsang ham, bu yuvilib ketmaydi. Yuzingni ham terlatmaydi. Makiyajni qilaman, vizillab Sepasan, sepaman, ha. Ozroq qurigandan keyin bo'ldi, ketaveraman. Ketaverasiz. Yuzni terlatmaydigan корейский Round Clubniki. Bu ultrafioletni nurlarini ko'rsatib beradigan, himoya qilyaptimi, yo'qmi. Bu tushganingda ham bilasan, что sani SPFing ketib qolmagan. Tushundim. Ha, mashalloh. Bu yuzingga terlatmaydi ham, yuzingni qichishtirmaydi ham. Bitta zo'r narsa beraymi? Man aniq bilan bolalaring kuydirib qo'yasan. Isdinni kuyganda sepadiganini bermi uzatadigan. Man bu Ha, after sun. Kuyganida. Kuyganingdan keyin deyapti. Bo'ldi. Sepasan, Bepantenmi, shunaqasi bor Ha, ichida. ichida bo'ldi. Mana. Ha. Oq bo'ladi-da, shu kuyganlarni, ожог larni oladi. Bo'ldi, всё. Именно загар ni ham, dog'i ham oladi. Ha, bo'ldi, всё. Bu senikini beraman специально. Ha. Ham yo'lga ketishga ixcham. Bir xillacha oqarib qolyapti qoshim deydi-yu. Ular тоналка ni ustida mana shunaqa qoshini taraydi. Qoshini taragandan keyin mana тоналка yo'qotdingiz, mana buni yuvib yuborish kerak. Ha, Bu anunga. Bo'ldi, всё. Qalam, pomada Ha, bitta shunaqa, bitta solib ha, bo'ldi, ketish. всё. Chunki kechqurun Bu yuzniki hujumlarga chiqadigan bo'lsanglar, endi surib ko'r. Hozir yuzimni увлажнять hech narsa krem yo'q. San har doim yuzingni dog' tushirib kelasan, SPFingni Да, bilasanmi? Shuning uchun man anu mustahkam SPF beryapman. Har safar dog' bilan kelaman, реально. Ha, bo'yansang, bo'yanmasang, shuni surib ol, bo'ldi. Oqartirib tiniq qilib turadi. Bu тоналка emas, SPF tonli. Bo'ldi, tushundim. Ichida увлажнительный kremi bor, quritib yubormaydi. Sho'r suvga tushasan-ku, sho'r suv yuzni quritadi. А bu quritib yubormaydi. Давай, Специально suvga bo'lsa, mana shu. Xo'p. Kabaret тушь berib yubor. Ten bo'ladi, Dior. Mana bunisini ber. Suriladigan ranglar hammasi chiroyli. Mana bunisini ber. Qara, mana bu bo'ladi. Bu ham Mana bu zo'r-ku. Mana shu. Любой kosmetika o'zi odamga zo'r tushadi. Но просто o'zingga shu narsani позволять qilgan. Biz hamma bolalarimizga qilamiz-yu, o'zimizdan ham sevaylik. Ha, bo'ldi. Buni olgandan keyin ощущения si zo'r. Oladiganimizni olib bo'ldik. Hozir endi bularni hammasini bu Vyetnamga borganda Ha, sizga o'sha yerda отзыв larni ha, qo'yaman. Xudo отзыв larni xohlasa. qo'yib, va o'rgataman, bo'yanib Inshaalloh. qo'ygan deyapman. Inshaalloh, rahmat, yaxshi ham borsan. Rahmat. Cho'miladiyu, 70talik beraveraylik. Ayniqsa sani bolalaring kuyib ketadi. Негр bo'lib, Негр bir ketadi. davomida qora bo'lib. Erinmay mana shuni sepib chiqqanda chiqqanida. bo'ldi, bo'ldi. Lekin buni 70taligi rosa zo'r. Bo'ldi. Bitta yuzing bunaqa, bitta yuzing bunaqa. Hali hozir uyga borasanmi? uyga boraman, chemodan yig'ib. Lekin birga borsangiz zo'r bo'lardi, Xudo Dildor. xohlasa keyingi safar boraman. Bu safar bolalarim bilan, xo'jayinim bilan dam olgan. Baraka top, zo'r narsalar qilib berdingiz. O'tib Borganimda qolamiz endi. Borganda обязательно отзыв lar bilan bo'lishaman. Rahmat, Dildor, sog' Kelinglar. bo'lgan. Rahmat, boringga ish Choy ko'p. ichishga boramiz kelgan. Inshaalloh.